Kompaniyalaringiz, mana здания ni o'zini qarang, man bilmayman, necha pul tikilgan bunga, deymisan. Ha, Artelga necha pul tikilgan, sarmoya kiritilgan? 550 million dollar. 550 million dollarmi? Artelga. Ну, это bitta emas, lekin qarzi ham bor, bankdan foizi ham bor, misol uchun. Ko'pmi qarz hali? 200 millionga yaqin krediti bor. Ha, 200 million dollar. Krediti bor. Nima banki bu? Qozog'iston bankasi. Ha, bu yerda. Xalq bankasi. Ha. Ha, Qozog'iston bor, arablar bor, O'zbekistonda emas. Состояние milliarddan oshuv unda, bitta Artel o'zi 550 million dollar tikilgan bo'lsa. Yo'q, birasiga bittasi savol beribdi: "Milliardersiz, ha, milliarder. Sizni qo'lingizga milliard bersam, hozir nima qilardingiz?" "Ha," desa, "qarzimni berib yuborardim" degan. Shunga o'xshaganda.